Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem azizler, hürmetlik vatandaşlar. Ramazan-ı Şerif'nin nöbetteki gününde siz bilen bugün biz sohbetleşedigen mavzu Qur'an ve sünnette baland mavzilerden biri hisoblanadi. Ya'ni Qur'an ve sünnet bu mavzuni yuqori o'ringa qo'ygan ve shunday oyatlar ve hadislar kelgan. Bu mavzu jamiyatning bo'g'ini desak ham mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Ya'ni qo'ni-qo'shnichilik mavzusi. Arab tilida jarun, jiranun va hokazo shu o'rinlarda kelardi. Qo'shni, qo'shnilar. Qur'oni Karimda to'g'ridan-to'g'ri jar ko'rinishda va hadislarda ham xuddi shunday kelgan. Tarixda Ka'batullohni yonida yashab ijod qilgan ba'zi ulamolar Jarulloh laqabini ham olganlar. Ya'ni Allohning qo'shnisi degan bir unvoniy laqabni ham olganlar. Avvalambor lug'aviy ma'nosiga qaraydigan bo'lsak, qo'shni so'zini arab tilidagi kelishida al-jaru kullu man javaraka fid-dar avil amali avid davlati. Qo'shni deb senga o'sha uyinga yoningda uyingni yonida joylashgan har bir kishi uyinga sherik bo'lgan, uyingni yonidagi uy bilan sherik bo'lgan yoki amaldagi yoningdagi sheriging yoki davlatinga yondagi davlat hammasiga qo'shni deb aytiladi deyiladi. Qo'shni davlat, qo'shnim yoki qo'shni stulda o'tirib ishlaymiz va hokazo kabi istilohlar ishlatiladi. Nima bo'lsa ham haqqul jar vojib. Qo'shnichilik haqqi vojib bo'ladi. Farqi yo'q bu yerda. Musliman kana au kafiron. Qo'shni musulmon bo'ladimi? Ya nomusulmon bo'ladimi, g'ayriddin bo'ladimi yoki kofir bo'lsa ham, o'sha kofir qo'shniga ham qo'shnichilik rioyasini qilish vojib bo'ladi. Qo'shnichilik rioyasini vojibligi Qur'oni Karimdagi ushbu oyat bilan sabit bo'lgan. Bu oyat Nisa surasida keladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا صدق الله العظيم. Bu oyatni to'liq matnini o'qiganligimiz va ma'nosini ham to'liq aytib bermoqchi bo'lganligimiz sababi oyatda kelgan bahs qilingan mavzu ko'rsatmalarining hammasi aynan jamiyat uchun muhimligi. Qo'ni-qo'shni bilan muomala qilish qanchalik muhim bo'lsa, qolgani ham xuddi shunday muhimligi uchun keling, oyatni to'la ma'nosi bilan tanishib chiqaylik. Alloh taolo marhamat qilyapti va Allohga ibodat qilingizlar. Unga hech bir narsani sherik keltirmanglar, ya'ni shirk amalini qilmanglar. Xuddi shunday ota-onaga yaxshilik qilingizlar va qarindoshlaringizga, yetimlarga, miskinlarga va qarindosh qo'shni bo'ladimi yoki o'sha oddiy qo'shni bo'ladimi, qo'shnilarga ham yaxshilik qiling. Va sohibi bil jamb ham keladi oyatda. Ya'ni va sohibi bil jambda ulamolar bir necha xil ma'no bergan. Zauja ayol bo'lishi mumkin yoki rafiq sherik bo'lishi mumkin yoki safardagi sherik bo'lishi mumkin. Umuman o'sha yonboshdagi sherik birodar ma'nosida keladi. Ularga ham yaxshilik qilish buyurilmoqda. Musofirlarga va qo'l ostingizda mulk bo'lganlarga bu oyat nozil bo'lgan mahalda quldorlik siyosati yurib turgan davr edi. Shuning uchun bu oyatda quldorlik mavzusi ham muolaja qilib
ketilmoqda. Sababi Qur'on, sababi dinimiz quldorlik siyosatini batamom tugatish uchun kelgan va buni uddalagan din yoki kitobdir Qur'onimiz. Bu oyatda ham qo'lingizda mulk bo'lib turganlarga ham yaxshilik qiling deyilyapti. Ya'ni Qur'on nozil bo'lgan davrni ko'z oldimizga keltirsak, qullar odam o'rnida ko'rilmasdan, balki egasining mulki sifatida, narsa sifatida e'tirof etilgan va xo'rlangan bir davrda Qur'on nozil bo'lyapti-da, qullaringizga ham yaxshilik qilinglar deb marhamat qilyapti. Bu ularni ozod qilish yo'ldagi ilk tashlangan qadamlar edi. Albatta Alloh taolo hammadan o'zini baland oluvchi, ya'ni kibrlanib o'zini katta oluvchi va hammadan o'zini baland olib faxrlanuvchilarni yaxshi ko'rmaydi. Alloh taolo ularni yomon ko'radi. Demak, ushbu oyatda qo'shni ikkita vasf bilan zikr qilindi. Yon qo'shni yoki qarindosh qo'shni. Demak, bu oyat karima nafaqat qo'shnilarga yaxshilik qilish kerakligini bayon qilyapti. Balki qo'shnilarning martabalarini ham bizga xabarini berib ketmoqda. Biz ushbu oyat karimaning ma'nosidan kelib chiqqan holda aytamizki, shariatimiz taqdim qilgan bu ro'yxat qo'shnilar 3 xil martabada bo'ladilar. Ya'ni 3 xil darajada qo'shni bo'ladi. 3 xil toifa qo'shni desak ham bo'ladi. Birinchisi al-jarul muslim, musulmon qo'shni. Ikkinchisi al-jar durrahim va huwa sifatan yoki va huwa sinfan. Ikkinchisi qarindosh bo'lgan yoki durrahim, rahim egasi bo'lgan qo'shni deyiladi. Bular ikki turli bo'ladi. Ikkisini bo'ladi. Al-jarul muslim durrahim, al-jarul kafir durrahim. Musulmon qarindosh qo'shni bo'lishi mumkin, kofir qarindosh qo'shni bo'lishi mumkin. Uchinchi toifa qo'shni esa bu al-jarul kafir, kofir qo'shni. Demak, musulmon qo'shni, qarindosh qo'shni va kofir qo'shni. Kofir qo'shnida bitta haq bo'ladi, qo'shnichilik haqqi. Shuning rioyasini qilasiz. Shariatimiz shuni buyuradi. Endi qarindosh qo'shnida esa qarindosh kofir qo'shnida ikkita haq bo'ladi. Ikkita haq. Ham qarindoshligi, ham qo'shnichiligi. Endi qarindosh musulmon qo'shnida uchta haq mavjuddir. Musulmonligi haqqi, birodarlik haqqi, qarindoshlik haqqi va qo'shnichilik haqqi. Demak, bu haqlar bayon qilinyapti nima uchun? Bunga amal qilish uchun. Va islom tarixida ajdodlarimiz mana shu ko'rsatmalarning hammalariga shu qadar mukammal yondashib amal qilganlarki, hatto bu zarbul masal darajasi ko'tarilgan qissalar bilan bizga yetib kelgan. Inshaalloh so'zimizning oxirida shu qissalardan ba'zisini keltirib o'tamiz. Imom al-Buxoriy rahimahulloh Ummul Mu'minin Sayyida Oisha radhiyallohu anha onamizdan rivoyat qiladilar. Oisha onamiz aytdilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga mening ikkita qo'shnim bor. Qaysi biriga hadiyani beray deb so'radim, deyaptilar. Mabodo hadiya berishimga to'g'ri kelib qolsa, ikkita qo'shnimning qaysi biriga beray hadiyani deb so'rabdilar Oisha onamiz. Shunda Rasul akram sallallohu alayhi va sallam ila aqrabihima minki baban, qaysi birining eshigi sizning eshigingizga, ya'ni uyingizga yaqin bo'lsa, o'shandan boshlang dedilar. Ya'ni bitta hadiya bor, ikkita qo'shni bor. Biriga berish kerak hadiyani. Qaysi biriga? Qaysi birining eshigi yaqin bo'lsa, ana shunga dedilar. Demak, al-ihsan ilal jar va ikromuhu minal iymon. Qo'shniga yaxshilik qilish va uni ikrom qilish iymondan ekan. Va bu gapimizga dalil sifatida mana Imom al-Buxoriy rahimahulloh Abu Shurayh al-Adaviy radhiyallohu anhu dan keltirgan ushbu hadisni o'qisak bo'ladi. Abu Shurayh al-Adaviy radhiyallohu anhu aytayaptilar. Sami'at uznay, mana shu ikkita qulog'im eshitgan deyapti. Va absarat aynay, va shu ikkita ko'zim ko'rgan. Hina takallama an-nabiy sallallohu alayhi va sallam. Nabiy alayhissalomning gapirganlarini deyapti. Shunga
ko'zim bilan quloğim bilan guvoh bo'lganman deb gaplarini boshlayaptilar. Faqola payg'ambar alayhisalom aytdilarki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu." Kim Allohga va oxirat kuniga iymoni bo'lsa, iymon keltirgan bo'lsa, qo'shnisini ikrom qilsin. Dedilar payg'ambarimiz deyapti yuqoridagi sahoba. Bu hadisni İmam Müslim keltirgan rivoyatdagi matnida esa "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi" deb keltiriladi. Kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, qo'shnisiga yaxshilik qilsin. Qo'shnisiga yaxshilik qilsin, qo'shnisini ikrom qilsin, hammasi albatta bir xil ma'noda. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhumodan İmam al-Bukhari özlerinin meşhur Al-Adab al-Mufrat kitaplarda bu rivayetini keltiribdiler. An Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu qal. Peygamberimizden ve uzat ettiler. Khayrul ashab indallahi khayruhum li sahibi. Braderlerinin, şerik dostlarının en yaxşısı Allah'ın huzurda. Kim özünün braderige, şerige, dostige yaxşı bosadır dediler. Ve hayrul jirani indallahi hayruhum li jarihi. Qo'shnilarning Alloh huzuridagi eng yaxshisi esa qo'shnisiga yaxshilik qilganidir dedilar. Demak, qo'shniga muomala qilish birodarlar, nafaqat bu ijtimoiy masala, balki oxiratda, balki Robbul alamining huzuridagi maqomni belgilab beradigan narsa hamdir. Demak, qo'shnichilik muomalasi, rioyasi bemalol aytishimiz mumkinki, o dünya ahiret meselesidir. Yine Adab-ül Mufrat'ta İmam al-Bukhari rahimahullah Nafi' ibn Abdülharis'ten rivayet qilganlar. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem min sa'adatil mer'i deb başlanadı o'sha hadis. Kişinin baxtidandir. Yani kişinin baxtlik ekanligining alomatlari bu el-caru salih. Birincisi yaxshi qo'shni dedilar. Solih qo'shni. Wal markabul hani. Yaxshi markab, yaxshi ulov. Wal maskanul wasi'. Keng shinam hovlidir dedilar. Albatta inson bu narsalarga muhtoj bo'ladi. Yaxshi hovliga, yaxshi vatanga, yaxshi ulovga. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlarki, aslihu rihalakum. Ulovlaringizni yaxshilab mininglar. Ve ahsinu libasakum, kiyimlaringni chiroyli kiyimlar degan mazmunda hadis sharaflari kelgan. Shularning birinchisi esa yaxshilik qo'shni ekan. Mana shu hadis sharaflardan arablardagi maqollar, hikmatli gaplar paydo bo'lganki, utlubu sharika qabla tariq, yo'lga chiqishdan oldin sherikni tanla. Utlubul jar qabla dar, uy olishdan oldin qo'shnini tanla deganlar. Qo'shni yaxshi bo'lsa, yaxshi yashaysiz, xotirjam yashaysiz. Alloh saqlasin. Qo'shni yomon bo'lsa, yomon qo'shnidan ko'chib qutulmasa, boshqa ulardan qutulish yo'li bo'lmaydi. Shuning uchun doimo uy olishdan oldin albatta qo'shnilar surishtiriladi. Bu doim tajribada qo'llanib kelgan eng foydali usuldir. Qo'shnilarning darajasi bu qadar ko'tarilgandan keyin, baland ko'rsatilgandan keyin endi qo'shnilarga azor berish shar'an harom hisoblanadi. Qo'shnilarga azor berish nohaq, ya'ni azor berish o'zi haqlik ham azor berib bo'lmaydi. Qo'shni beay bo'lgan holda unga azor berish harom amaldir. Va bu demak gapimizga dalil sifatida yana İmam al-Bukhari rahimahulloh Abu Shurayhdan keltirgan hadislarni o'qiymiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, hadislarini qasam ichib bir narsani, bir gapni 3 marta takrorlab aytganlar. Vallohi la yu'minu. Vallohi la yu'minu. Vallohi la yu'minu. Allohga qasamki mu'min bu emas, Allohga qasamki mu'min emas deb 3 marta aytishlari demak bir muhim narsani aytmoqchi bo'lyaptilar. Allohga qasamki mu'min emas, kim mu'min emas? Qo'shnilari yomonligidan amonda bo'lmagan qo'shni mu'min emas. Deyaptılar. Gördünüz mü? Qo'shnilarga azor berish hatta kişinin imanı dahil qilyapti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 3 marta
qasam ichib turib aytadilar. Allohga qasamki, mo'min bo'lmaydi kimki boshqalar uning qo'shnilari yomonligidan omonda bo'lmasa dedilar. Yoki yana ham soddaroq aytilgan hadislar ham bor. Bu hadisni Imom Muslim rahimahulloh Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan keltirganlar. Payg'ambar alayhisalom aytganlarki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu." Kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, qo'shnisiga azor bermasin. Endi undan ham dahshat gap keladi. Ya'ni dahshat deganimizki, va'id ma'nosida. Qo'shniga azor berishlikni yomonligini yana ham qattiqroq ko'rsatgan hadis sharif kelgan. Bu hadisni ham Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan chiqaradilar. Payg'ambar alayhisalom to'g'ridan to'g'ri aytib qo'ydilar. La yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. La yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Qo'shnilari yomonligidan omonda bo'lmagan qo'shni, ya'ni qo'shnilarga doim yomonlik qilgan qo'shni jannatga kirmaydi dedilar. Na'udhu billahi min zalik. İmam al-Bukhari ve İmam Müslimler Allah ikavlardan hem razı bulgen bosun. Abdullah ibn Umar radıyallahu anhu ve Ummul Mu'minin Seyyide Aişe radıyallahu anha anamızdan rivayet kılgen hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkenler ki Mâ zâle Cibrilu yusini bil jâr hattâ zanantu ennehu seyverrithuhu. Muttafaqun alayh. Birodarim Jabroil alayhissalom qo'shni haqida menga shu qadar ko'p vasiyat qildiki, ya'ni qo'shnining haqqi haqida shu qadar ko'p gapirdiki, men uni meros oladigan qilib qo'yadimi deb gumon qilib qoldim degan ekanlar. Ya'ni qo'shnining haqqini rioya qilish borasida Jabroil alayhissalom payg'ambar alayhissalomga shu qadar ko'p ma'lumot, ilm berib gapirgan ekanlarki, Payg'ambar alayhissalom aytadilarki, men qo'shni meros oladimikin deb o'ylab qoldim deganlar. Mana azizlar, qo'shnichilik darajasi, qo'shniga yaxshilik qilish nima bo'ladi-yu, qo'shniga azor berish oqibati nima? Bu haqda oyat va hadislardan tanishib chiqdik. Endi savol tug'iladiki, xo'p, mana shu yaxshilikni berishimiz uchun, qilishimiz uchun va azor berishdan tiyilishimiz uchun kimler qo'shni bo'ladi? Qaysi tomondagi qo'shni bo'ladi? Qancha uy qo'shni bo'ladi? Bu savol tug'ilish tabiiy. Bu aynan mana shu savolni Hasan al-Basri radhiyallohu anhu ga bergan ekanlar. Hasan al-Basri radhiyallohu anhu javob berib aytgan ekanlarki, "40 daron amamahu, 40 daron xalfahu va 40 daron an yaminihi." وَأَرْبَعِينَ دَارًا عَنْ شِمَالِهِ شَمَالِهِ 6 tomondan 40 ta uy, orqa tomondan 40 ta uy. O'ng tarafdan yana 40 ta uy, chap tomondan yana 40 ta uy qo'shni bo'ladi degan ekanlar. Shuning uchun yon qo'shni alohida istilohda aytildi. Wal jarul jamb, yon qo'shni deb. Yon qo'shni degan istilohning o'zi undan keyingi uylar ham qo'shni bo'lishligini ifoda qiladi. Va undan keyingi uylar qanchagacha qo'shni bo'lishligi haqida men o'ylaymanki, Hasan al-Basri radhiyallohu anhu ning gaplari kifoya qiladi. 40 tadan uy. Endi aziz birodarim, bir faraz qiling. 4 ta tomondan ham 40 tadan uy bizga qo'shni bo'ladigan bo'lsa, bu nima degani? Bu butun boshli mahalla degani. Demak, qo'shnichilik rioyasini nafaqat yon qo'shningiz, balki butun boshli mahalla bilan qiling. 4 tomondan ham 40 tadan uy bo'lgandan keyin deyarli bir mahalla bo'ladi. Butun mahallani qo'shdim deb hisoblang. Zotan insonlar shunday. Aynisi bizda jamiyatimizda bizning xalqimiz butun mahallani qo'shni deb e'tirof etadi va to'y qiladimi, nima yig'in bo'ladimi, albatta shu mahalla xizmatda oyoqda tikka turishadi. Endi yana shu farazimizni haddini oshiraylik, chegarasini. Butun boshli mahallaga
qo'shnichilik rioyasi qilinadigan bo'lsa, endi jamiyat mahallalardan tashkil topgan, har bir mahallada, har bir oila, har bir xonadon mahallaga nisbatan ana shunday adolatli va shafqatlik, mehribon muomalada bo'lsa, endi faraz qiling, butun boshli jamiyat ana shunday odamlardan tashkil topgan bo'lsa, butun boshli jamiyatda qo'shnichilik rioyasi a'lo darajada ijro qilinsa, amalga oshirilsa, u jamiyat orzu qilingan jamiyat bo'lmaydimi? U jamiyat saodat asri jamiyatdagi jamiyat bo'lmaydimi? Albatta shunday bo'ladi. Zero maqsadimiz shu. Ana shunday mukammal jamiyat qurish. Demak, maqsad sari yo'l ma'lum ekan birodarlar. Bu yo'l dinimiz ko'rsatmalariga rioya qilish. Xususan qo'shnichilik masallarga qattiq turish, qo'shnilar rioyasini qilish. Hatto fiqhda faqihlarimiz shuf'a masalasini bekorga joriy qilmaganlar. Shuf'a haqqi. Shuf'a haqqi qo'shnining haqqidir. Shuf'a degani mabodo kimdir uyini sotmoqchi bo'lsa, avval uy sotish taklifini begonalardan avval qo'shnilarga bildiradi. Qo'shnilar olmagan taqdirdan keyingina boshqalarga havola qilinadi. Bu shuf'a haqqi deyiladi. Siz uy sotmoqchimisiz? Uyingizni avval qo'shningizga bildirishingiz qo'shningizning demak haqqi bo'ladi. Sizning ustingizdagi qo'shningizning haqqi bo'ladi. So'zimizning oxirida mazhab boshi imomimiz Abu Hanifa rahmatullohi alayhining mashhur bir qissalarini keltirib o'tamiz. Bu qissa qo'shnichilik haq huquqlariga oiddir. İmamning bir qo'shnisi bor edi. Yoshi yigit edi. Ammo aroqxo'r edi. Mast qiluvchi ichimliklarni ichadigan odam. Kechasi bilan meni xor qilishdi, meni qadrimga yetmadilar deb baqirib chiqadigan odam edi. O bu albatta imomga azor berar edi. Ammo imom Abu Hanifa qo'shnisiga chiqib bir og'iz gapirmas, qarshilik qilmas, qo'shni bilan orada janjal chiqmas edi. Bir kuni imom xizmatdan uylari kelsalar, har tunda baqiradigan qo'shnining ovozi chiqmadi. Ertasiga ham chiqmadi. Shunda xavotirlanib surishtirsalar, qo'shni ichib olib ko'chada janjal qilgani uchun qo'shnini hibs qilishgan ekan, zindonga tashlagan ekanlar. Shunda imom azam hokimni huzuriga boradi va qo'shnisini ozod qilishlikni iltimos qiladi. İmamın hürmetinden uşa kuni zindanda haligi mas qo'shni bilan qancha odam zindonga tushgan bo'lsa, hammasini ozod qildilar. İmamın haqqi hurmatidan. Qo'shnisini uyga olib qaytar ekan imom qo'shni yigitga aytdilarki, qani ey qo'shnim, aytingchi, biz seni zoyi qildikmi? Shunda u yigit tavba qildim hazrat, meni kechiring, Allohga tavba qildim. Yo'q, sizlar meni sharaf qildingiz, sharafladingiz, himoya qildingiz, tavba qildim degan ekan. Va keyinchalik u qo'shni imomning huzurida ta'lim olib, o'z shahrining eng katta faqihlaridan biriga aylanganligi qissa qilinadi. Biz bu qissadan nafaqat imom azamning qo'shniga bo'lgan shafqatni olamiz birodarlar. Qo'shnichilik rioyasini qilganligini, qo'shnining ozoriga sabr qilganligini olamiz. Balki biz bu qissadan bugungi kunda jamiyatimizga, o'zimizga foydali bitta dars saboq olamiz birodarlar. Bugun odamlar orasida ana shunday imom azamga o'xshagan shafqatlik qo'shnini kutayotgan odamlar bor. Haligi mast bo'lib kechasidan dod sof chiqadigan qo'shniga o'xshash. Ya'ni imom azamga o'xshash, ularning qalblariga qo'l solib, ularning qalbini, ularning yuragini tushunadigan shafqatlik imomlarga muhtoj odamlar ko'p. Mast qiluvchi ichimligini tashlay olmayapti, yoki undan yomon bo'lgan yomon odatlardan voz kecha olmayotgan aka-ukalar bor. Mahallada odamlar bor. Birodarlaringiz, sinfdoshlaringiz, o'rtoqlaringiz, qarindoshlaringiz orasida ana shunday odamlar bor.
hiç kimning gapiga quloq solmaydi. Mas qiluvchi ichimligini ichishdan voz kechmaydi, hammani bezor qilayotgan. Ularning ko'nglini topib, ko'ngliga qo'l soladigan Imom Abu Hanifaga o'xshash imomlar kerak albatta jamiyatda. Shuning uchun jamiyat doimo Imom Abu Hanifaga o'xshash imomlarga muhtoj bo'ladi. İmamday zatlarını kütüyotken adamlar var. Allah subhanahu ve ta'ala koşunçilik meselesi de başkalarına örnek buluşluğumuzu, namuna kursatçımızı bizge muvaffak eylesin. Konu koşunçilik bu cemiyetinin en muhim boğumlarıdır. Özümde hem sizlerine hem azizler bu arada koşunlarla yakışı muamele kılıç bu arası da örnek kursatçıya çakırıp kalaman. Ve ahiru da'vana anilhamdülillahi rabbil alemin. Ramazan-ı Kerim mübarek olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.